shu bilan birga boya ta'kidlaganimizdek hozirgi kunda biz o'z ulug'i plastik kompaniyasi rivojlanish jarayonida yangi yangi upakovka mahsulotlari qadoqlash mahsulotlarini ishlab chiqarish va uni xalqqa yetkazib berish o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan shu bilan birga kompaniyamiz hozirgi kunda o'zbekistonda tez rivojlanayotgan gigiyenik qadoqlash mahsulotlari gigiyenik mahsulotlar bor bunga bolalar tagliklari erkak va ayollarni gigiyenik mahsulotlari quruq va suvli salfetkalar bor bularni ishlab chiqarish udar qadog'ini yetkazish eng asosiysi u yerda qadoqlashda gigiyenik ya'ni sanitarik qoidalarga o'rnatilgan qonun qoidalarga to'la mos keladigan gigiyenik upakovkalar ke, ishlab chiqarishga uplasti astodil bel bog'lagan bu bo'yicha dunyoning eng yuqori texnologiyalik kompaniyalardan e, germaniya italiya kompaniyalaridan ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun aboroudvaniyalar olib kelmoqda yana bilan shun, shu bilan birga mana e, muxlislarimizda e, savollar tug'iladi bu yerda biz e, ulgplasti kompaniyasi boya e, dasturimiz avvalda aytgandek har doim innovatsion yechimlar qidirishga innovatsion insoniyatning hayot tarzi yaxshilanishi uchun o'z qo'lidan kelgan barcha kuch va bilimlarini ayamaydi bu borada mana uh, ko'rsatuvimiz muxlislari tadbirkorlarda savol tug'ilishi mumkin mana juda ko'pchilik chaqaloqlarni dastlabki hayotini dastlabki birinchi bir necha yoshga to'lguncha yosh chaqaloq tagligidan foydalaniladi tagligidan foydalanilayotganda ko'pchilik shikoyat qiladi yoki masalan o'sha yosh chaqaloqlarda o'sha teri qismlarida yoki jinsiy organ qismlarida qanaqadir allergik yoki qizarishlar yoki qanaqadir yaralar paydo bo'lyapti degan shikoyatlarni biz e, ko'p bularga duch kelganmiz va bu sohada o'zimiz sohamizdan kelib chiqib qanday yechim bera olish haqida bu haqida ko'p yillar davomida bu bo'yicha o'z izlanishlarimizni amalga oshirdik bu bo'yicha shunday yechimga keldikki hozirgi kunda germaniyaning yirik kompaniyalar tomonidan ishlab chiqarilgan aynan shu turdagi ya'ni plyonkalari bor bu plyonkalari e, hozirgi kunda eng e, innovatsion texnologiyalardan foydalanib bu e, plyonkalar e, nafas olish e, qobiliyatiga ega ya'ni nafas oladi lekin suv suyuqlikni o'tkazmaydi bu o'sha e, bolalarni tagligida e, bolalarning e, teri qismlariga e, shikast yetmasligi jinsiy organlariga shikast yetmasligi keyinchalik qanaqadir asoratlar qolmasligi uchun aynan shunday e, yechimlarni biz hozirgi kunda kompaniya ulug' plastik kompaniyasi shu yechimlar ustida ish olib boryapti va tez orada xalqimizga yetkazadi bu salafanlar o'sha teri qismining bemalol nafas olib turishi yoki masalan ota onalarimiz ayniqsa onalarimiz bezovta yoki qayg'urmasligi uchun hech qanday yoki tabiiy o'sha tabiiy tekstil mahsulotlari kabi nafas olib turadigan holatga olib kelingan bu bemalol e, nafaslarni o'tkazadi ya'ni teri nafas oladi lekin suvni o'tkazmaydi bu bo'yicha ham uluplasik kompaniyasi o'z yechimlarini xalqimizga e, taqdim etishga tayyor bo'lib turibdi